Yana shubami deyotgan insonlarga yana shuba azizlar. Endi nima dedi? O'sha va'da qilganimizdek, o'sha shuba haqidagi hazilomiz qo'shig'imizni va ayni bir ayrim insonlarga nisbatan javob qo'shig'i desak ham bo'ladi. O'sha javob qo'shig'ini klipini olayapmiz. Tez kunlarda sizlarga havola qilamiz. Nima dedi? Agar o'zingiz kommentarni kuzatayotgan bo'lsangiz, juda ko'pchilik 85% odam shu qo'shiqni kuylanishini tarafdori ekan. Biz xalq tomonmiz, biz siz tomonmiz, biz siz uchun ijod qilamiz. Ko'ring, eshiting, bahona o'zingiz bering. Shuba tez kunda. Okay. He's fair, that is exceptionally bad luck.